joriy yil may oyidan global Export company mas'uliyati cheklangan jamiyati xitoy bozoriga o'zbekistonda yetishtirilgan yer yong'oqni eksport qilishni boshladi xitoyga bir million aqsh dollari miqdoriga teng shartnoma doirasida mahsulot yetkazib berildi bu haqida dunyo axborot agentligi xabar bermoqda xitoy jahondagi yer yong'oq yetishtiradigan nafaqat yirik ishlab chiqaruvchi balki yirik iste'molchi ham hisoblanadi yetkazib beruvchilar afrika qit'asidagi senegal efiopiya sudan shuningdek hindiston va amerika qo'shma shtatlari qatorida endi o'zbekiston ham joy oldi hozirda xitoy bilan gilos qovun achchiq qalampir anor mosh kunjut mayiz quritilgan o'rik yong'oq achchiq va shirin o'rik danagi asal eksportini ko'zda tutadigan fitosanitariya talablari bo'yicha idoralar aro protokollar mavjud